Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Dream League'ga logo o'rnatishdi. Masalan, Real Madrid, Barcelona, Manchester City, o'shanga o'xshagan logolarni o'rnatishni o'rganamiz. Bizga kerak bo'ladigan birinchi navbatda Play Marketga kiramiz. U yerdan DLS Kits deb qidiramiz va sizlarda mana shu ilova kelib chiqadi va mana shuni o'rnatasizlar. Taxminan 18 megabayt. Shuni ichiga kirib olamiz va bu yerdan mana shu ilovani, mana shu Algeriya degan yeriga bosamiz va bu yerdan bizga kerak bo'ladigan komandani tanlab, La Liga, mana La Ligani bosamiz va bu yerda hozir Real Madridni o'rnatamiz. Mana Real Madridni bosib, mana bu yer, mana копировать tugmasini bosamiz, do'stlar, va bo'ldi. Endi bu yerdan chiqib Dream League'ga kiramiz. Mana kirish uchun profilga kirib, mana shu Customize degan yeriga kiramiz va logo degan yeriga o'tamiz va men buni o'rnatganman. Mana shu sizlarda ham inglizcha bo'lsa, custom logo chiqadi. Shu yerga bosib turasizlarda, paste deganni bosasizlar, mana shunaqa chiqadi va bu yerda confirm tugmasini bosamiz va mana shunaqa qilib tayyor va sizlarda bu tayyor bo'ladi. Obuna, layk bosishni unutmang, do'stlar.